Yurtlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun 2026-yil 22-iyun, Xudo xohlasa, o'zlarimizni Urganch Chalishda отопление o'tardik. Bu отопленияmiz новый ketgan bo'lsa, hamma ishlarni o'zlarimiz bilan olib keldik. Bu nemizni 11 yerine batareya qo'yib berdik. 30 million so'm pul chiqdi. Hamma ish o'zlarimizdan bo'ldi. Kime shuningdek xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdan nomerlarimizni qo'yamiz, bog'lanaverasizlar. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz like bilan подписка laringizni ayamanglar. Endi shularni meni qo'ldan kelgancha аккуратно etib ishladik, lekin endi shu ikki batareyamizni bir yerida diqqi bor ekan, shuning uchun suv oqizish ham majbur bo'ldik. Oqizib yana taxlab qizdirib berdik. Hamyurtlar, yana ichanlarni ko'rsatib, yaxshi ko'rsatib o'tavering. Yana bu yerlarimizni o'zi kelganda 25-30 million o'rtasida chiqadi deganman. Yana точно 30 millionni o'zi chiqdi. Bonisinicha qo'yib, аккуратно etib taxlab berdik yana. Kema xizmatlarimiz mamnun bo'lsa, bizani ishimiz Xorazm viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab xizmat yuritamiz. Bu xo'jaligimizni Xudo xohlasa endi malarkaga odam tushiradi ekanlar. Malarkaga odam tushiradi ekanlar. Shuni bilan bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakunina yetdi, Xudo xohlasa. Endi sizlar o'zlarimiz ishlab chiqargan теплошават котёл ini ko'rsatib o'tsam, котёл imizni ishlashi sifati zo'r. Bir yil kafolati bor. Ina bu yeridan ikki batareya qo'yib berdik, и кухня sidan ham bir batareya qo'yib berdik. Endi sizlar baqina momay, endi shu batareyalarni ushavering, qizibmi ekan? Qizib turibdi, nima deyin. Esa momay qarang. Inishi отопление bir yilgacha garantiya. Nov kamisi bo'lsa, bemalol murojaat etaverasiz momay, yaxshimi? Balam, pensiyamni shu qachon edi buni eshitganim, sizlarni yaxshi ishlaydi deb netgani qachondan buyon yerindan o'tiribman. Shu issiqda o'tiring, oyoqim og'riydi. Bo'ldi, bo'ldi. Esa Xudo xohlasa bir yil kafolat momay. Shuning uchun Endi ustamiz уже to'ri o'tib joylashdi. Xudo xohlasa hamyurtlar, отопление mizga hamma o'zimizga bir yil kafolatini beramiz. Kamisi bo'lsa, nov narsa bo'lsa, telefon etsangizlar, qo'ldan kelgancha uzatki deymiz, uzatib beraman, bo'lmasa almashlab beraman hamyurtlar. Nasoslarni qo'yib, mo'rlarni qo'yib, уже котёл imiz ham 55 gradusda hamma yeri bir xil qizib turibdi, Xudo xohlasa. Shuni bilan yashulli esa aytgan ishimizdan ko'nglingiz mamnunmi? Yana azonda boshladilar, kecha bitirib topshirdilar, to'g'rimi? Yine bir narsa aytacak edim şunu. Aytavering. İşlerim Xudo şu sıfatlı. Vaqtla çözmedi. Azanda 7'de başladı, ne saat 7'den olmadı. Azonda hamyurtlar 7da boshladilar. Kechda yana soat hali 7 bo'lib, уже отопление ni yoqib topshirdilar. Kima Rahmat, xizmatlarimiz qo'llar görmesin. Esog'i bir yilgacha garantiya, nomerim bor. Kamisi bo'lsa uzatib beraman, bo'lmasa almashlab beraman. Bo'lmag'ay Esa- bunday. Bo'lmag'ay, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, hamyurtlar, Xudo xohlasa Telegram, Instagram, YouTube kanallarim hammasi ishlab turibdi. Pastdan nomerlarim bor. Bog'lansangizlar, qo'ldan kelgancha Xorazm viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Hammaga rahmat.